Haqiqi yerlik pechina ham shakar pechinining tayyorlash usulini olib keldim do'stlar. Kichik vaqtimizdagi ta'mning dal o'zi shu. Necha kun saqlasanglarmi qitib qolmaydi hamda tayyorlash usulim shunchalik oddiy murakkab emas, qo'l tutmaydi. Izigan vaqtingizda topolmay qolsanglar yurak belgisini besib saqlab olib ko'ringlar. Aldı bilen biz dönügün köydürüp elib alğan qoyunun meydin 100 gramdan 2 qaçığa ayırmayırım töküp 200 gram elib alımız. Bunun birisini tuxum peçinige, yeni birisini şeker peçinige işiltimiz. Andan 4 tal tuxumnun seyirqini birisige, ekini birisige ayırıp elib alımız. Hemde ikkilesik oxşiş bir taldan tuxumnun aq seyirqini bütün qoyuşup çakımız. Aldı bilen tuxum peçin teyirlayımız. Qolçalğış bilen qoyunmeyi hemde tuxumnun seyirqini tekşi arlaştırıp olğandan keyin 180 gram şekerini az-azdan silip arlaştırıp qiyam halde keltirimiz. Andan 300 gram unu az-azdan silip yumuşak xemir halde keltirimiz. Xemir qancha yumshoq bo'lsa pishib chiqqan pechenim shuncha yumshoq ham tamlik bo'ladi. Xemir tayyor bo'lgandan keyin az-azdan udunliq elib tekshini pizlitib olgandan keyin qilib bilan shaklini chiqarib lisqi tizib olamiz. Andan hammasini ustiga tuxumning seyirqini tekshi surkib olamiz. Hammani lisqi tizib bo'lgandan keyin oldin qizdirilgan duxovkaga solib 190 gradusda 12 minut pishirsa xil tayyor bo'ladi. Tuxum pechenim pishib tayyor bo'ldi. Endi şeker pechini tayyorlaymiz. Qo'ymay bilan tuxumning seyirqini qo'lchalg'ichda yaxshi aralashtirib chilib, ustiga 160 gram shakarni az-azdan silib, tekshi aralashtirib olamiz. Undan 350 gram unni silib, asta-asta yumshoq xamir holiga keltirib olamiz. Undan o'xshash usulda xamirdan jiq elib olmay, udunliq elib, tekshi yeyib, qilib bilan shaklini chiqarib, usti tarafini shakarga yopishtirib, lisqi tizib olamiz. Ko'rib mishay kapslar do'stlar, qo'shmaganlar qo'shib olinglar, har kuni yangilik mazmunlar bor. Oldin qizdirilgan duxovkaga silib 190 gradusda 12 minut atrofida pishirsa, shakar pechinim tayyor bo'ladi. Ta'mi kichik vaqtimizdagi ta'mning dal o'zi shu. Do'stlar, bugungi mazmunni yoqtirgan bo'lsanglar, inkasrayng'ichi qaqsi gullaringlarni avatib qo'ygan bo'lsanglar, qo'llig'ingizga rahmat.